Endi umumolganda bu narsani bir tarafdan ijobiy baholash mumkin, sababiki shu muammo juda ham ko'p muammolar bo'lgan, ayniqsa mehnat, majburiy mehnat bilan bog'liq muammo bo'lgan shu kompleksni davlat rahbariyati tomonidan hozirgi kunda eng ishonchli bo'lgan davlat tashkilotidan bittasi, ya'ni prokuraturaga berilayotganligi, shaxsan bosh prokurorni o'ziga kiritilayotganligi, bu narsaga jiddiy qarash borligidan, shu muammoni bartaraf qilishga bo'lgan harakat, munosabat borligidan bildirdi. Bu tomondan ijobiy baholash mumkin. Chunki sababiki mana biz oxirgi paytlarda bildik, faqat bu soha emas, boshqa sohalarga ham o'sha bosh prokuraturani vakillari, shu yerni kadrlarini qo'yilyapti. Avtotanoqqa qo'yildi, yana boshqa ko'plab, hattoki DXXni boshlig'i sobiq bosh prokuror bo'ldi. Ya'niki rahbariyat tomonidan ushbu tashkilotga juda ham katta ishonch bor va shu yerdagi kadrlarni shunaqangi muhim bo'lgan sanalgan obyektlarga rahbar qilib qo'yilyapti. Endi ikkinchi tomondan hukm sifatida bir narsa borki, ya'ni bu bosh vazir o'rinbosari lavozimi bu hukumat, ya'ni ijro hokimiyati. Prokuraturani biz bilamizki, doimo shu qonunlarni bajarilish ustidan nazorat qiluvchi organ hisoblanadi. Ya'ni hattoki o'sha ijro hokimiyati vakillari tomonidan biron bir qonun buziladigan bo'lsa, shu haqida bildiradigan, protest keltiradigan shunaqangi nima qiladigan tashkilot, nazorat qilgan tashkilot. Va aynan shu tashkilotning rahbari ijro hokimiyatini bir bo'g'iniga rahbar qilib bo'lishi ozgina o'sha hokimiyat bo'linish prinsipiga bilan muammo kelib chiqmaydi degan xavotir uyg'otish mumkin. Sababi agar aynan shu bosh prokuror o'zi tomonidan ham shunaqangi majburiy mehnat bilan bog'liq agar holatlar bo'ladigan bo'lsa, endi unga kim aytadi bu narsani noto'g'riligini yoki qonun buzilyap turganligini degan savollar paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu ikki xil, bir tarafdan ijobiy baholash mumkin, ikkinchi tomondan shunaqangi prinsiplarga ozgina to'g'ri kelmasligini aytib o'tish mumkin. Endi keyingi bu narsa davom etadimi yo'qmi, meni fikrimcha hozirgi vaqtda vaqtincha bo'lsa ham davom etmasa kerak. Vaqtincha o'sha bugun juda ham katta ijtimoiy tarmoqlarda ham rahbariyat tomonidan ham juda ham jiddiy signal berildi. Bu narsa vaqtincha to'xtatilsa kerak, lekin baribir tizimli ishlarga o'tish kerak. Ya'ni kim o'sha prokuratura huquqni muhofaza qilish organlari o'zini asosiy vazifasi bo'lgan fuqarolar huquqlarini himoya qilish, o'sha qonunlarni bajarish ustidan nazoratni amalga oshirsa va ularga bunga nisbatan tegishli vakolat bo'lsa, har qanday o'sha davlat amaldorini ustidan tegishli ishlarni, jinoiy ishlar bo'lmasin, ma'muriy ishlar bo'lsa ham shularni yuritishni vakolati bo'lsagina, ana o'shanda o'sha bir birini tiyib turib, hokimiyat bo'limlari bir birini tiyib turish prinsipi ishlaydi va bunaqa narsalar oldi olingan bo'ladi. Chunki har qanday davlatda shuning uchun ham shu hokimiyat bo'linish prinsip qilinganki, har qanday amaldor, har qanday shaxs qonunni buzishi mumkin, qayerdadir o'zini mansab valoyati doirasidan chetga chiqishi mumkin va bu yerda qaysidir boshqa tashkilot bu narsani eslatib, bu narsani taqiqlab eslatib, shunga nisbatan chora ko'rib turishi kerak va o'shandagina hech kim o'zini doirasidan, xizmat doirasidan tashqariga chiqmaydi.